Hamagi salom dostlar, Kayfiyat TV kanaliga xush kelibsiz. Hozirda men YouTube kanalingizni qanday qilib iPhone One kanaliga o'xshagan bu narsani shapka deydi, bu iPhone One shu turgan narsani shapka deydi, shunga o'xshatib оформлять, ya'ni shu talqinda shapka yasashni o'rgataman. Buning uchun bizga Photoshop kerak bo'ladi. Xohlagan versiyasini ishlatsangiz bo'ladi, lekin ko'proq Photoshop CC, ya'ni 2017mi, 18mi shu yangi chiqqan Photoshopni ishlatsangiz yaxshiroq bo'ladi. Xo'p. Demak, bundan chiqib ketamiz. Ketganimizdan so'ng xo'p, shunga o'xshash yasash, shunga o'xshagan shapka yasashlik uchun bizga ushbu narsa kerak bo'ladi. Shablon для шапки для YouTube degan narsa. Shuning uchun buni skachat, bunga va Photoshop programmasini qayerdan yuklab olishga men yo'llanmasini qoldiraman. O'zim diskka joylab qo'yaman. O'sha yerdan skachat qilib olaverasizlar bemalol. Xo'p. Demak, nima qilsak bo'ladi? Buning uchun bu faylni ochamiz. Ochganimizdan keyin bu yerda chiqadi. Chiqqandan keyin mana buni ko'rishingiz mumkin. Bu ushbu yerdan bu kichkina, eng kichkina to'r burchakda telefonlarda ekranida chiqadi. Kattarog'ida esa planshetlarda chiqadi. Bundan kattasi uje katta monitorlarda yoki bo'lmasam televizorlarda chiqadi. Shuning uchun to'g'rilaymiz. Masalan, bizga hozir fond kerak bo'ladi. Bunda qanaqadir fond. Buning uchun biz Google ga kiramizda yozamiz. Fond для шапки deb yozsangiz chiqadi. Kartinki. Любой joyga kirasiz, mana shunga o'xshagan chiroyli fondlar bor. Shunga o'xshagan, masalan, любой шапки deb yozamiz. Fond для шапки desak chiqadi. Готовый фонд для шапок. Bu yerda mana bu saytga kirsangiz, o'zi tayyorlar narsalar ham bor. Mana shu yerdan skachat qilib olishimiz ham mumkin. Masalan, bu yerda bor. Ushbu narsani skachat qilamiz. Skachat qilganimizdan keyin ochamiz. Ochganimizdan keyin ushbu narsa chiqadi. Xo'p, bu nima ekan? Hech nima kerak emas, subscribe degan narsa kerak emas. Ushbu narsa, ushbu faylni ochganimizdan keyin не обрабатывать ni bosamizda fond chiqdi mana. Fond ham bor, hamma narsa bor, tekst mana. Bu tekstni redaktirovat qilish uchun ushbu joyga o'tamiz, T ga yoki bo'lmasam T knopkasini bosamiz, ushbu tekstga bosamiz. Bosganimizdan keyin tekst o'zgaradi. Masalan, yozamizda Kayfiyat TV deb yozamiz. Endi buni o'zgartiramiz. Shrift, sizga yoqqan shriftga o'zgartirasiz endi. Menda bor bu shriftlar. Shuning uchun o'zgartirmay qo'yaveraman. Xo'p, buning uchun men nima qilaman? Buni kopya qilamanda Kayfiyat TV'ni. Buning uchun Ctrl J knopkasini bossam, kopya bo'ladi. Kopyani pastga olib tushaman. Undan keyin buni o'zgartirishim mumkin, ya'ni ushbu knop tugmachani bosganimdan keyin bunday qilib sal boshqacharoq qilib nima qilishim mumkin. Yoki bo'lmasam yana Ctrl Z bilan orqaga qaytaramizda. Bu bo'sh joyga 2 marta bosganimizdan keyin наложение градиента degan narsa bor. Shuning uchun наложение градиента degan joyini bossak,
shu gradient qo'yiladi. Masalan, tanlaysiz xohlaganingizdek gradientni qo'yganingizdan keyin, keyin buni o'rnidan surishingiz mumkin bunday qilib. Kayfiyatchi, mana chiroyli bo'lib, boshqacharoq tekst kopiyasini surganimizdan keyin mana chiroyli bo'ladi. Xo'p. Keyin yana bir marta nima kopiya qilsak, Ctrl J orqali kopiya divani eng pastiga olib tushamizda Ctrl T ni bossak, razmerini o'zgartirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Ya'ni razmerini o'zgartirish imkoniyatiga ega bo'lganimizdan keyin buni pastga olib tushib turib o'zgartiramiz. Ya'ni bu tekst o'zgartirish uchun yana T knopkasini bosib o'tkazamiz. O'tkazganimizdan keyin xo'p, o'tkazganimizdan keyin Enter deb bosamiz. Enter knopkasini bossak tushadi. Buni razmerini sal o'zgartiramiz, chunki juda katta razmer bu. Shuning uchun bu yerga sig'adigan qilib qo'yamiz. Masalan, xo'p. Buning uchun endi bu yerda neprozrachnost degan narsa bor, shuni pasaytiramiz. Mana shu orqali hozir ko'rsataman. iPhone 1, mana orqa fonida ko'rishingiz mumkin iPhone 1 degan yozuv turibdi. Xo'p, bunday plashka qilish uchun, shunga o'xshagan plashka qilish uchun hech nima kerak emas. Masalan, to'rtburchakni olasizda, to'rtburchak liboy hozir, to'rtburchak bu gradient, mana o'sha joyda to'rtburchak bor. Qo'yishingiz mumkin. Buning uchun obvotka qilmasdan mana Enter deb bosasizda hozir nima turibdi bu yerda? Masalan, Instagram turibdi. Instagramni topishlik uchun yozasiz Instagram PNG deb yozasiz. Kartinkaga kirasiz, Instagram PNG deb yozasiz, shunaqa narsalar chiqadi. Masalan, bu chiqadi. Сохранить qilasiz, сохранить картинку как turib Instagram PNG qilasiz. Загрузка bo'lgan joyga o'tib, uni olasizda Photoshopga tashlaysiz. Tashlaganingizdan keyin buni shift bilan kichraytirsangiz, to'g'ri kichrayadi. Buni masshtabni kattaytirishlik uchun Alt bilan plus knopkasini bossangiz, Enter ni bosib qo'ying. Alt bilan plus knopkasini bosasiz. Oy, Ctrl plus ni bossangiz kattayadi. Ctrl minus da kichrayadi. Shuning uchun Instagramni bosamizda, bu yerda Instagramni bostirib, Ctrl T ni bossak o'zgartirish parametriga kiramiz. Shuning uchun shu joyga kirib to'xtaymiz. Xo'p, Enter. Ushbu joyda Instagramimizni yozib qoldirishimiz mumkin. Yana T ni bosib turib, masalan, voy T deb bosib turib, shriftni kichraytiramiz. 256 kerak emas bizga. Bunaqa shrift 36 yetsa kerak u. Ha, yetadi. Bir daqiqa. Hozir. Masalan, kayfiyat TV. Buni belgilaymizda, shriftni kichraytiramiz 36 ga. Yoki bo'lmasam kichkina qilib qo'yamiz. Mana, endi buni joyini yetga qo'yib qo'yamiz. Qo'yamiz. Endi har xil men shunchaki ko'rsatib qo'yapman, qanday qilib kichraytirishdi, keyin uslublarini ko'rsatyapman. Aynan o'sha shapkani qilishni emas. Agarda xohlasanglar, aynan o'shunga o'xshagan shapkani ham qilib bera olaman. Lekin u не стоит, наверное.
shuning uchun gamepad turibdi soch sessiya degan joyda mana media degan narsani ham o'zgartirsangiz bo'ladi bu yerda tekst bosib turib yana o'zgartirasiz kayfiyat tv studios bosib turib shriftni o'zgartirasiz o'zgartirib endi har xil qilib xohlaganingizdek qilib qolishingiz mumkin yana nima bor bu yerda xo'p iPhone 1 shu png deb yozasiz masalan kerakli narsani masalan instagram png desangiz yoki vkontakte png desangiz chiqadi bu narsalar bunday plashkalarni yana istashingiz mumkin masalan lover search png mana bunaqa narsalar juda ko'p xohlasangiz ochasizda skachat qilib olaverasiz bemalol mana shunga o'xshagan narsalar ko'p yozuvda lover search deb yozasiz mana lover search png deb yozsangiz bemalol topishingiz mumkin ushbu proyektga men o'zimni yandex diskka yoki boshqa joyga yuklayman bemalol kirib ushbu tekst ushbu joyni tekstini o'zgartirib olasiz tekstini o'zgartirishingiz bilan o'zingizni kanalingizga moslab olishingiz mumkin shu bilan ham dasturimizni yakunlasak bo'ladi agarda video yoqqan bo'lsa yoki ozgina bo'lsa ham yordam bergan bo'lsa like bosing qo'llab quvvatlashni unutmang kanalimizga obuna bo'ling tanishlaringizga ko'rsatishni albatta unutmang xayr sog' bo'ling.